Agar sen bugun yurishni xohlamasang, ertaga yugurishga majbur bo'lasan. Assalomu alaykum. Efirda General English. Demak, bugungi kunda ingliz tili juda ham kuchli talabga aylanmoqda va har bir insonda ingliz tilini o'rganishga xohish va ishtiyoq mavjud. Lekin ko'pchiligimizda odatda ingliz tilini o'rganishda kamchiliklar kuzatiladi. To'g'rimi? Kamchiliklar yoki bo'lmasam har bir insonga maslahat kerak bo'ladi. Shu kamchiliklarni to'ldirish yoki o'zimizni muammolarimizga yechim topish maqsadida biz special guest from British Council chaqirdik. His name is Abbos Utkirov. Okay? Demak, agar kimda o'zini muammosi bo'lsa ingliz tilini o'rganishda, albatta bu muammolarni yoki savollarni bu insonga berib, o'zimizga kerakli xulosani chiqaramiz. Okay? So are you ready? Yes. Well, kutib olamiz Abbos Utkirov. Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Sizlarning darslaringizni mana observation, ya'ni kuzatib bordim. Juda ham qiziq, o'qituvchilaringiz tajribali ekanliklari ko'rinib turibdi va sizlarni ham shu darsga kirishib ketganlaringizni ko'rib juda xursand bo'ldim. Ammo shunday bo'lsa ham ba'zi bir kommentlar, ya'ni mulohazalar bildirmoqchiman. Mana misol uchun dars o'tayotgan davomida kuzatib bordim. Kuzatganimda juda ham kam ishtirokchilar o'tilayotgan mavzuni, ya'ni komment, ya'ni note qilib o'zligiga yozib olishayotganligi kuzatildi. Bu nimaga kerak? Misol uchun nima uchun kerak bo'lishi mumkin? Sababi siz dars davomida o'tilayotgan barcha informatsiyalar miyaga kirishi mumkin. Lekin buni uyga borganlaringizda unutib qo'yishlaringiz mumkin. Ayni shunaqa damda, ya'ni yozilgan notlardan bir tikilib qarasanglar, u juda ham yana sizlarga foydali bo'ladi, ya'ni xotirada mustahkam o'rnashishiga. Keyin yana boshqa bir holatni kuzatdim. Mana misol uchun ko'pincha o'tilgan mavzular nega esdan chiqib ketishligi haqida. Dars davomida misol uchun har bir misol uchun zamonlarni ham, har bitta mavzu o'tayotganda ham ularning o'zining formasi bor. Misol uchun yasalish shakli bo'ladi, mavjud bo'ladi. Siz ham darsingizda kuzatdim, juda ham yaxshi misollar bilan tushuntirib o'tdingiz. Misollar bilan tushuntirishdan oldin ozgincha men konsentratsiya qilishni so'ragan bo'lardim. Shu jihatdan yana ozgincha bir komment berib o'tmoqchiman. Mana misol uchun dars davomida birinchi dars o'tilayotganda bizda British Councilda nimaga konsentratsiya qilamiz? Birinchi uni yasalish shakli qanaqa yasaladi? Mana misol uchun tuzilayotgan shaklda hamma misollar to'g'ri tuzilgan. Lekin dars o'tishdan oldin e'tibor qaratgan bo'lardim. Birinchi nima keladi? Misol uchun grammatik nuqtai nazaridan olib qaraydigan bo'lsak, birinchi navbatda har doim ega, ya'ni subject keladi, to'g'rimi? Oladigan bo'lsak, boshda subject. Subjectdan keyin kim ayta oladi? Bugungi temadan shootdan kelib chiqadigan bo'lsak, nima keladi? Modal verb. Albatta, modal verbni o'zi, ya'ni plus aytilgandagi shoot. Buni ba'zilarimiz yoddan bilishimiz mumkin, ilgari o'tganligimiz tufayli, ba'zilar unutib qo'yishimiz mumkin. Buni bilishimiz esa bizga juda ham muhim va keyingi o'rganishlarimizda va har qanday situatsiyada ham ishlatishimizda to'g'ri, ya'ni so'zlarni, gaplarni to'g'ri tuzayotganligimizga o'zimizga ishonch hosil qilishimizga yordam beradi. Ya'ni subject, then plus should and then what? Verbning qaysi shakli? Verb 1. Definitely yes. Verb 1 yani. Ya'ni bu juda ham muhim, men o'ylashimcha, chunki formularni bilmasdan turib gap tuzish ham mumkin, lekin noto'g'ri tuzib qo'yishimiz mumkin. Sababi buni unutib qo'yishimiz mumkin keyingi darslarda. Agar biz formularni juda ham mustahkam bilsak, gap tuzayotganda hech qachon adashmaymiz. Xo'p, hurmatli ishtirokchilar, albatta darsimizni boshlaganimizdan beri har bir insonning o'zida qanaqadir muammolar bor ingliz tilini o'rganishda. Agar kimdadir qanaqadir muammolar bo'lsa, bu muammoga yechim topish maqsadida biz ekspertimizga savollar berishimiz mumkin. O'zimizni muammomizni. Okay. Mana shu ingliz tilini tezroq o'rganish uchun nima qilish kerak? Qancha muddat kerak bo'ladi? Bu savol juda ham qiziq savol va har doim ishtirokchilar, o'quvchilar tomonidan aktualni beriladigan savollardan biri. Bu savolga nima deb javob bergan bo'lardim? Bu savolga misol uchun eng avvalo o'qituvchini ham yordam kerak bo'ladi. O'qituvchining yordamisiz bunga erishish qiyin bo'ladi deb o'ylayman. When some people try to learn English with movies, they use subtitles. The problem is that when you're watching a movie with subtitles, you aren't practicing your listening skills. Instead, you're practicing your reading skills. This is not what you want. Listening is much more difficult than reading. So when you learn English, you should do more listening than reading. Before you watch a movie, turn on the English subtitles and then delay the subtitles for about 2 seconds. This will make the subtitles appear 2 seconds later than usual. Let me show you a movie clip so that you know what it's like to watch a movie with delayed subtitles. Harry, what happened?
He was their friend. And he betrayed them. He was their friend! I hope he finds me. Because when he does, I'm going to be ready. Statistikaga ko'ra, bilimni olishni 80%ni studentga bog'liqligi va 20%gina o'qituvchiga bog'liqligi isbotlangan. Ya'ni bu nima demoqchiman? O'qituvchi faqatgina sizga yo'nalishni beradi, asosiy tushunchalarni o'rgatadi. Buni esa yaxshi o'rganish uchun esa albatta takrorlash kerak bo'ladi. Oddiy misol sifatida oladigan bo'lsangiz, present simple, ya'ni hozirgi oddiy zamonni oladigan bo'lsak, I go, to'g'rimi? I go ni qanaqa tuzilishini bilib oldik. Ya'ni subject plus verb one orqali yasaladi. Endi buni qanaqa qilib biz mustahkam o'rganib olishimiz mumkin? Biz formulani bilamiz. Buni mustahkam o'rganishning yo'li uyda bunga o'qituvchi kerak bo'lmaydi deb o'ylayman. Savollar bizga kerak bo'ladi. Uyda yoki ko'chada bo'sh vaqtingizda shu formula bilan bog'liq o'zbekcha ishlatadigan barcha so'zlaringizni ingliz tilida tuzish. How to think in English. Someone once wrote, in any language, verbs are the most important part of speech. I say, verb forms are the most important part of the English language. If you do not understand the verb in a sentence, often you do not know what the speaker means exactly. Let me tell you a short story. Once upon a time, there was a student. He traveled a lot. He was meeting English-speaking people. His pronunciation was good. His English was not bad. He was even able to chat online in English. He had English-speaking colleagues and friends. So what was his problem? For many of you, it may be a big problem. It's too expensive to travel, and you have no English-speaking friends. But what was wrong with this student? It was still too difficult for him to understand and to express what he wanted exactly. He thought he would never speak English fluently. Oddiy so'zlar. Misol uchun siz uyda o'tiribsiz, ovqat qilmoqdasiz yoki farzandlar bilan yoki o'zingiz do'stlar davrasida o'tiribsiz deylik. Oddiy gaplar, misol uchun choy quyish. Qanaqa so'z bo'lishi mumkin? Shu so'zni ishlaysiz. Birinchi muammochilik bo'ldi, lug'atni bilmaysiz. Voy, men bu so'zni tarjimasini bilmayman-ku degan savol tug'iladi. Bunaqa paytda bizda hammamizda hozir telefonlarimiz juda ham rivojlanib ketgan, lug'atlarimiz ham bor. O'sha lug'atlardan foydalangan holatda foydalanishimiz mumkin. Bu vaqtni talab etadi, ya'ni yuragi siqilib ketishi ham mumkin, ammo bilim olish chuqur bilan igna bilan chuqur qazishdek murakkab masala. Biror narsaga erishishga uchun albatta biz biror narsadan voz kechishimiz kerak. Agar biz mehr berib, vaqtimizni ajratib o'qisak, menimcha hech qanaqa to'siq bizni to'sib qololmaydi yo'limiz, to'g'rimi? British Council haqida qisqacha gapirib bering. Rahmat savol uchun. British Council deganda, misol uchun bu hammamiz bilamiz, Britaniya Kengashi. British Councilning asosiy yo'nalishi, ya'ni ta'lim tizimini rivojlantirish, ya'ni oliy ta'lim vazirligi bilan o'rta ta'lim, maxsus ta'lim vazirligi bilan o'rtadagi kelishilgan shartnomalarga binoan ularning asosiy maqsadi O'zbekiston hududida ta'lim tizimini rivojlantirishdan maqsad. Asosan bizni kursimizga keladigan bo'lsak, men o'zi English for Teachers, ya'ni o'qituvchilar uchun mo'ljallangan kursda trainer, ya'ni teacher trainer vazifasini ado etaman. Unda nima maqsad? Nafaqat ingliz tilini bilish, balki unda o'z ustida ishlab borish. Misol uchun o'qituvchilik ko'nikmalarini rivojlantirish. Bunda esa bizda rivojlanmoqda hozir chet el ta'lim tizimi ancha ular yuqorilashib ketgan, yuqori standartlarga javob berishadi. Shu sababli ulardan o'sha olinadigan ingliz tili bilan bog'liq ko'nikmalarni rivojlantirishning asosiy metodlari, tushunchalari, uni qanaqa qilib rivojlantirish, misol uchun talabalardan kelib chiqqan holatda dars o'tkazib berish. Ya'ni misol uchun har birimiz har xil ravishda o'rganamiz. Kimdir o'qib, kimdir eshitib, kimdir yozib, kimdir gaplashib. He asked me, how can I learn to think English? I told him to focus on the English verb forms. If you can use all the verb forms in a context correctly, you can become a fluent speaker without reading the grammar rules much. You can learn to think English only if you practice. I believe for many English students, this is a very important step to becoming a better English speaker. Ya'ni
bir mashhur olimning gapi bor, the learning is useless unless you put them into practice. I think Albert Einstein, if I'm not mistaken. Definitely yes, yeah, I have forgotten. Bundan kelib chiqadiki, siz bugungi o'rgangan bilim va ko'nikmalaringizni toki amalda qo'llamaskansiz, hayotda qo'llamaskansiz, o'rganganlaringiz barchasini unutib qo'ya boshlaysiz. Ya'ni shu yo'nalishda metodlar qanaqa qilib o'rganish mumkin? Ya'ni yo'nalish beriladi, yo'nalishdan kelib chiqqan holatda siz o'z anglaysiz. Ya'ni siz qanaqa o'rganishingiz mumkinligini. Yoki qo'shimcha qilmoqchiman, ya'ni bular to'ppa-to'g'ri aytdi. Ya'ni agar biz o'rgangan bilimimizni, ya'ni amalda ishlata olmasak, biz uni tez ya'ni juda ham tezlikda esdan chiqaraveramiz. Chunki inson miyasi ikkiga bo'linadi. Long term memory, short term memory, ya'ni qisqa muddatli xotira, uzoq muddatli xotira. Agar biz bugun o'rgangan bilimimizni takrorlamasak, u o'z-o'zidan juda ham katta tezlikda esimizdan chiqib ketadi. Chunki inson bugun o'rgangan bilimini ertangi kuni faqatgina 30% ni esda olib qoladi. Agar biz o'sha 30% ni ham takrorlamasak, miyamiz o'ylaydi. Demak, bu insonga bu informatsiya kerak emas va o'z-o'zidan esdan chiqaraveradi. O'shaning uchun agar biz repetition, ya'ni takrorlab olib borsak, u bizni long term memory, uzoq muddatli xotiramizga joylashadi va u refleks tarzda esimizdan chiqmasdan biz har doim uni ishlata olamiz. Hozir kuzatib borgan bo'lsa, shu o'qishga to'g'ri tilim kelishiga sal miyamda turadi. Hozir noto'g'ri aytib qolsam-chi degan narsa uchunmikan, yo rostdan shu so'zni almashtirib boraman. Mana tushungan, eshitganimni aytib bera olmayman-da, tushuntira olgan bo'lsam. So'zda sal adashaman shu ingliz tilida, talaffuzida tushundim. Lekin ma'nosini tushuntirib berishga harakat qilaman, lekin 100% ko'plar uchraydigan holat. Ko'p uchraydigan holat. Rahmat savol uchun. Ya'ni siz bu yerda siz tushunasiz, mavzuni tushunib olgansiz, ammo gapirayotgan paytda sizda qo'rquv bor, ya'ni noto'g'ri aytib qo'yishim mumkin degan holat bor. Noto'g'ri bo'lsa ham aytishda davom etavering. Ya'ni bunaqa aytayotgan paytda o'qituvchi sizda aytayotgan so'zlaringizni to'g'rilashga harakat qiladi. Lekin siz bundan cho'chimang. U sizni to'g'ri yo'naltirishga urinadi. Aytgandagi pronounce, ya'ni so'zni ayting, talaffuzini ayting va gapirayotgan so'zingizda davom eting. Ya'ni fikringiz bo'linmasin. Sal harf noto'g'ri bo'lsa ham shu ma'no kelib chiqaveradimi? Yo'q, ma'no kelib chiqmasligi mumkin. Sal bo'lsa ham. Mana misol uchun oddiy savolni oladigan bo'lsak, misol uchun read degan so'z bor deylik. Read. Verb 3 shaklda, misol uchun read deb aytiladi. Read deb aytiladi. Misol uchun siz read desangiz, biz tushunamizki, siz hozirgi zamonda gapirasiz. Read desangiz, o'sha o'tgan zamonda gapirib qo'ydingiz. Ya'ni hozirgi vaqt haqida emas, boshqa vaqt haqida gapirasiz. Bu degani so'zni ma'nosini o'zgartirib ketganligidan dalolat beradi. Shuning uchun o'sha so'z gapirishda siz noto'g'ri aytsangiz ham uyalmasdan yoki o'zi xijolat qilmasdan davom etaverishingiz, chunki siz talabasiz, siz o'rganyapsiz. O'qituvchining vazifasi esa sizni misol uchun o'sha momentda o'sha so'zingizni to'xtatib, sizga o'sha to'g'ri variantini javob beradilar. Ammo siz voy, men noto'g'ri aytib qoldim-ku deb o'sha yerda to'xtab qolishingiz kerak emas. Davom etaverishingiz kerak. O'qituvchida emas, siz o'qituvchi bilan va talabada. Undan tashqari yana bitta boshqa yo'lini aytishim mumkin. Men o'zimni sinab ko'rganman, sababi birinchi marta o'rganayotgan paytlarimda ingliz tilini menda ham xuddi shunaqa muammo bo'lgan, ya'ni qo'rqardim. Ya'ni misol uchun undan ko'ra yozib berishni men ochig'ini aytaman, masalan, bolalarim bilan dars qilsam, uyda mana keladi, baribir kitobda boshqada fikrimga keladi, bemalol boshqa, lekin chuchuv bor-da. Lekin uyda bo'lsam bir keladi, mana miyamga men bu aytgacha, men bu so'z bunaqa edi degan narsa. Lekin baribir shu talaffuzda chiqishi yo'q. Siz xato qilishdan qo'rqasiz, xato qilishdan qo'rqmang. Xato qilgan odamgina o'rganadi. Yana bitta boshqa yo'lini aytaman. Misol uchun men o'zimda boya aytib o'tgandeki, holat bo'lgan. Men nima qilganman? O'qituvchimdan so'raganman. Sizdagi xuddi men shunaqa bo'lyapti, xavotirlanaman, noto'g'ri aytyapman. Nima qilsam bo'ladi deganda, u menga uzun tekstlar bergan. Va bu tekstlarni olib, misol uchun essay yoki insholar bilan bog'liq, o'ziga qiziq bir mavzuda tekst olib, ingliz tilidagisini olib, uyda o'ziz yoki yolg'iz qolganingizda, boshqalarga xijolat bo'lsangiz, ovoz chiqargan holatda tekstni boshidan oxirigacha talaffuzda ovoz chiqarib, noto'g'ri bo'lsa ham mayli, bu yerda siz tekstni tushunishingiz shart emas. Siz ovozingizni rivojlantirmoqchisiz. Bunaqa holatda avtomatik ravishda refleks bo'ladi. Ya'ni siz ko'p so'zlarni takrorlayverganligingiz tufayli siz ingliz tili bilan familiar, ya'ni yaqinlasha boshlaysiz. Ya'ni tanisha boshlaysiz. Ya'ni so'zlar keyingi safarga gapirayotganlaringizda u so'zlarni gapirish siz uchun unaqa katta muammo tug'dirmaydi. Buni ko'rish uchun esa amalda sinab ko'rsangiz, keyin ko'rasiz. Misol uchun bittagina tekst o'qib qo'yib bo'ldi emas. 4-5 ta essaylarni, misol uchun kamida 200 ta so'zlardan iborat insholar bor. Juda ham ko'p unaqa insholar. Ularni olib o'qib chiqish. Aytgandek, voy men tushunmayman, nima qilaman o'qib degan xayoldan
yo'riqlashing, chunki maqsadimiz boshqa. Biz maqsadimiz inshoni tushunib olish emas. Biz pronunciation, ya'ni talaffuzimizni rivojlantirish, ya'ni gapirayotganda erkin gapirishingizga yo'l ochib beruvchi yana bitta yo'l hisoblanadi. Uyda imkon qadar mana shunaqa esselarni, insholarni ko'proq Timeline will help you learn to think English by practicing the 5 most common English verbs: be, do, go, have, get. So how can this timeline help me learn to think English? In any language, the verb be is the most important, most used verb. In English, it has many forms. This is not an English lesson for beginners, so we'll just go through some of the forms and examples. My question is related to the vocabulary. Every time I try to learn by heart new academic words, but in my speech, I don't use them. Every time I use simple words again. But I know this word is difficult or academic word, but what should I do in order to use these words in my speech? A very good question. I like this word because why we have such kind of problem. In that case, you know the general English well, but when you want to move to academic world, it's becoming very difficult for you. In this case, you should write a lot. You should write the synonyms of that simple words when you use in writing. Just write a lot, try to write a lot. Yeah. First of all, I improve my writing, yes? Writing and speaking. First of all, writing, because writing is related with the speaking. Ya'ni aytib o'tmoqchimanki, bunaqa holatda asosan ko'proq yozish. Misol uchun istagan temada u mavzuni ahamiyati yo'q. Misol uchun juda bir yaxshi mavzu olib, o'zi qiziqqan mavzu bo'lsin deyman. Sababi o'zi qiziqqan mavzuni olsangiz, unga ichiga kirishib ketasiz. O'zi qiziqqan mavzuni olsangiz, u mavzuga doir ko'p yozish. Boshida o'z aytganingizdek oddiy so'zlarni ishlatib yozing. Bu birinchi, ya'ni draft version bo'ladi, ya'ni oddiy versiyasi bo'ladi va uni keyingi etapda improve, ya'ni rivojlantirishimiz kerak bo'ladi. Bunda nima qilasiz? O'sha oddiy so'zlarni sinonimlarini topasiz. Misol uchun literaturniy so'zlarini topib, o'sha based on that question, that words yozsangiz bo'ladi. Undan tashqari yana bitta maslahat beraman, albatta yozilgandan so'ng uni speech qilsangiz ham bo'ladi. Основное o'qituvchiga yoki bu sohani akademik worldda yaxshi tushunadigan bir ustozga ko'rsatishingiz kerak. U sizni yozganingizni o'qib ko'rib, xatolaringizni ko'rsatib, qayerda minus tomonlaringiz yoki qaysi so'zlarni noto'g'ri ishlatganligingiz, masalan, akademik word deb o'ylaganlarsiz, balki akademik emasdir. O'shanaqa tomonlarda sizni improve qilishingizga yordam beradi. Qancha shu ko'p ishlaversangiz, shuncha rivojlanib ketaveradi ham tilingiz, ham ko'proq o'shanaqa so'zlarni ishlatadigan bo'lasiz. Let's move on to do. We may say it's the second most used or the most important verb in the English language. So let's have a quick overview. So for example, we'll say I do or I don't, he does, he doesn't, I'm doing, you're doing, he's doing, I did or didn't do, I was doing or you were doing, or the negative, I wasn't, you weren't doing. I've done, he's done. I've been doing, he's been doing. I'd done, or I hadn't done. I'd been doing. Keyin yana bitta boshqa yo'li bor. Misol uchun ko'pincha biz ishlatamiz. Buni misol uchun ko'pincha but degan so'zni ishlatamiz. But so'zini misol uchun akademikroq ishlataman deydigan bo'lsangiz, nevertheless, however degan so'zlar bor, to'g'rimi? Kechirasizmi dedingiz? How to say, bu ham oddiy so'zlar, ya'ni general Englishda qo'llanadigan so'zlar. Bu so'zlarni ishlatmoqchi bo'lsangiz, ya'ni gapni boshida gaplashga juda ham yaxshi bo'ladi. Akademik so'zlarni topib, yodlab oling. Yodlab olganingizdan keyin har doim o'sha but o'rniga shu so'zni ishlatishga harakat qilavering. Agar esingizdan chiqib ketsa, yoningizda ro'yxatga oling. Men ham linking words. Linking words, definitely, yes. It's just like a common problem with my students as well. They just have difficulty learning academic words. And I always suggest them, you should like, for example, when you're learning by heart new word, you should learn this word with a sentence. Because, yeah, with examples. Because if you learn this word how to separately, it will be really difficult to remember and to put it into practice. For example, the word fundamental, yeah?
Fundamental, let's say. Fundamental, it means that asosiy degan ma'no beradi, to'g'rimi? Agar biz fundamental so'zini o'zini yodlasak, biz buni albatta speakingda ishlatishga qiynalishimiz mumkin. Lekin men buni gap bilan yodlaganman. For example, hard working, we know this word, yeah? Hard working. What does it mean? Kuchli ishlash, g'ayrat bilan ishlash, to'g'rimi? Hard working is fundamental to success. Ko'ryapsizmi? Endi biz buni gapda ishlata oldik. Ya'ni hard working is fundamental to success. Ya'ni omadga erishish uchun fundamental, ya'ni asosiy muhim narsa omadga erishish uchun bu kuchli ishlash yoki o'zimiz ustida g'ayrat bilan ishlash. Ko'ryapsizmi? Agar men fundamental so'zini o'zini yodlaganimda, bu so'zni siz aytganingizni juda ham tez esimdan chiqaraman yoki ishlata olmayman. Ya'ni biz gap bilan example bilan yodlasak, o'sha gap 30 ta, 40 ta har doim maslahat beraman o'quvchilarimga, agar shunaqa 30 ta, 40 ta struktura gap bo'lsa, akademik IELTS dan 7 yoki 8 olib chiqamiz writingda. To'g'rimi? Albatta, men sizga juda ham qo'shilaman. Sababi yaxshi aytib o'tdilar, bitta so'zni, ya'ni o'sha sentence-da gapda ishlating va faqat bitta gapda emas, ya'ni bir nechta gapda sizga o'sha yoqqan akademik bitta so'z o'zini kamida misol uchun 7 ta, 8 ta, 10 ta sentencelarda va bu sentencelar gaplar bir-biridan farq qilishi kerak. Ya'ni bir xil gapni tuzib qo'ymaymiz. Misol uchun he's a fundamental yoki he's a worker yoki she is a worker deb subjektlarni o'zgartirib qo'yib emas. Albatta boshqacharoq qilib, misol uchun ismlarni ishlatib yoki har bitta gap sentence bir-biridan farq qilsa va bitta so'zni 10 xil gaplarda ishlatadigan bo'lsangiz, bu degani o'z sohangizda, ya'ni akademik workga qadam qo'yib, o'z sohangizda ko'proq yutuqlarga erisha boshlaysiz. Excellent. Yes, thank you. Hurmatli tomoshabinlar, albatta sizlarda ham til o'rganishda qiyinchilik, savol va takliflar bo'lishi mumkin. Agar sizda bunaqa savol va muammolar bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Biz bunday savol va takliflarga ijobiy yondashamiz. Now we'll play a game. So I have written two words on the blackboard. Men hozir doskaga ikkita so'z yozdim. Birinchisi wonderful, ikkinchisi beautiful, right? And we have two teams as usual. You 5, really one team, and the next team you 5, okay? And hozir men bu so'zlarning teskarisini yozaman va teskarisini yozgandan keyin bu yerda hozir ikkita so'z hosil bo'ladi. Demak, birinchisi odatiy so'z, ikkinchisi so'z teskarisi. Va biz o'sha so'zlardan kelib chiqqan holda kombinatsiya, ya'ni so'zlar tuzishimiz kerak. Tushuntiraman hozir. Xo'p, teskarisini yozamiz. Well, wonderful. L U E D N O N Yeah. Okay, well, next. So, beautiful. L U F I Beautiful I. A. Now let me explain. Tushuntirib beraman. Hozir kombinatsiya hosil bo'ldi, to'g'rimi? Ya'ni oddiy so'z, simple word and vice versa, teskarisi. Orasiga so'z qo'yamiz, orasiga harflar qo'yib, demak biz inglizcha yo'q, faqat so'zimiz to'g'ri bo'lishi kerak. Okay? Hop, you have a question? Elga ham borib qalish kerak. Yeah, ya'ni orasiga qo'yamiz, orasiga. Iloji boricha, okay? Yeah, don't raise your hand, just discuss first of all. Yeah, and you will come to the blackboard one by one, okay? So, let's go. Okay, time's up. Well, who wants to come to the blackboard? Okay, you will. Okay, and from your team? Okay, Miss Shahnoza, come. Shahnoza Munawar, come to the blackboard.
Okay, that's all. Well, yeah. Thank you. Okay, so eshitamiz. Our word is beautiful. The first letter B, bail. It means garopuli. Okay. Ekru, it means odjigar rang. Aloof, og'ir, vazmin, adjective. Ugly or ugly. The next one, tact. We know it, yes? Yeah. It means impromptu. Impromptu, it means done or said without planning. Okay. Yes, tayyorgarlik ko'rmasdan biror narsa qilish. Fauna, we know. The next one, ultimate, shart qo'ymoq. Okay. Last one, lamp, qo'zichoq. Well, yeah. The words wonderful. The first word wall. The second word I don't know. All the way. Yo, u bilan ishtirok etsa bo'ldi, u o'rtasida keldi. Unaqa so'z topa olmadik, yo'q ekan inglizda. Demak, o'rtasida ishlatib ketdik. mayli, xo'p, xulosani o'zim qilaman. Xulosani men qilaman, okay? Xo'p, davom etamiz. Let's continue. And the third word naf, drawer, eshik. Eagle, burgut. Red, qizil. Fun, xursand. Okay, fun. And use it to. Bu bo'lardi degan ma'noda, bu o'tgan zamonda ishlatiladi. Oxirgisi? And low, past degani. Low past degani. Demak, qolganlari to'g'ri. Demak, hozir bizda kamchilik o, u bilan u ga topolmadik. Yaxshi. Demak, hurmatli tomoshabinlar, sizlarga topshiriq. Demak, biz lug'atdan foydalangan holda o, u bilan, ya'ni o bilan boshlanib, u bilan tugagan so'z topamiz birinchi o'rinda. Ikkinchisi esa u bilan boshlanib, o bilan tugagan so'z topamiz. Kim to'g'ri va tez javob yubora olsa, bizning raqamimizga biz albatta o'sha insonni rag'batlantiramiz. Hurmatli ishtirokchilar va tomoshabinlar, umid qilamizki, bugungi qiziqarli darsimiz sizlarga manzur bo'ldi. Vazifalarni bajarishni unutmang. Keep watching us. Stay with us. See you. Bye.